Nima uchun Vanda Marvel kinolamidagi eng kuchli qahramon? Men sen aytgandek emasman. O'qitaymi? Vanda Vision serialidan so'ng Marvel kinolamidagi eng kuchli qahramonlar haqidagi fikrlar o'zgarib ketdi. Muxlislar orasida tinmasdan bahs bo'lyapti. Shu jumladan bizning Telegram guruhimizda ham. Keyin o'ylab qoldim. Endi Marvel kinolamidagi eng kuchli qahramon kim va uning kuchi nimada o'zi? Salom berdik, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Farzidguy. Bugungi videoda Marvel kinolamidagi kuchli qahramonlar haqida bilib olasiz. Bu video bilan biror bir qahramonni eng kuchli deb ko'rsatish yoki boshqalarni undan kuchsiz qilib ko'rsatmoqchi emasman. Aksincha, biz Marvel kinolamidagi eng kuchli qahramonlarni sanab o'tamiz va ularning qobiliyatlari, eng asosiysi ularning kuch manbai nima ekanligini bilib olasiz. Shunday ekan, bemalol o'rnashib olib, videoni o'tkazmasdan oxirgacha ko'ring. Vanda Vision serialidan so'ng muxlislar orasida yangidan-yangi taxminlar va teoriyalar paydo bo'la boshladi. Chunki serial yakunida Vanda xaos sehriga ega bo'ldi. Bu esa uni bir qarashda eng kuchli qahramonga aylantirib qo'ydi. Haqiqatda ham u yangi qobiliyatlarga ega bo'lib yanada kuchaydi. Endi esa u Darkhold kitobi bilan nimalar qila olishini o'ylab ko'ring. Agar Darkhold kitobiga ishonadigan bo'lsak, Vanda qadimgi bashoratning bir qismi va kitobda Vanda Doctor Strange'dan ham kuchliroq ekanligi yozilgan. Xaos sehri nima? Xaos sehri juda kam uchraydigan va juda kuchli bo'lgan sehrning bir turi. Uning yordamida Vanda telepatiya va telegenoz qobiliyatlariga ega. Xaos sehri Vandaga voqealikni o'zgartirishga imkon beradi. Uni Vanda Visionni qayta tiklash uchun ishlatdi. Xo'p, bular tushunarli. Ayni paytda esa bizda bir nechta eng kuchli qahramonlar bor. Ular Doctor Strange, Kapitan Marvel, Thor va Vanda. Ularning har biri Thanosga qarshi birga-bir jang qilishgan. Marvelning asosiy uslubi shundaki, personajlar filmdan filmga takomillashib boradi. Masalan, Temir odamni oling. Filmdan filmga uning kostyumlari takomillashib boradi. Bu konsepsiyani Marvel deyarli barcha proyektlarda qo'llaydi. Demoqchimanki, Vanda paydo bo'lganidan hozirgacha filmdan filmga kuchayib keldi. Endi esa bahslarga sabab bo'layotgan joyi kim kuchli? Ha, bu haqidagi mulohazalar hech qachon tugamaydi. Ammo biroz shoshmang. Qolgan 3 ta qahramonning ham yangi filmlari chiqadi. Ya'ni Doctor Strange 2, Kapitan Marvel 2 va Thor 4. Demak, ularning har biri yangi filmlarda yanada kuchliroq bo'lishadi. Bunga dalillar. Thor 4-chi filmida Odin Force kuchiga ega bo'ladi. Ya'ni Odinning kuchi Thorga meros bo'lib o'tgan. Lekin pivaxo'r hatto o'zida bunday katta kuch borligini ham bilmaydi. Kapitan Marvel ham shunday. U hali 2-ta filmda paydo bo'ldi. Uning filmdan filmga rivojlanishi hali endi sodir bo'ladi. Doctor Strange esa intihoda deyarli hech nima qilmadi. Doctor Strange sequelidan juda ko'p narsalar kutilmoqda. Vandaning qilganlari Strange'ga qimmatga tushadi. Demak, u endilikda yanada kuchliroq bo'lishi kerak. Doctor Strange'ning kuchi kinolarda deyarli ochib berilmagan. Doctor Strange'ning kuchi haqida alohida video qilganman. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Endi kim kuladi? Xo'p, Vanda ayni damda xaos sehrini boshqara oladi. U shu paytgacha afsunlardan foydalanmagan. Endi u Darkhold kitobi bilan nimalar qilishi mumkinligini o'ylab ko'ring. Kuldirding. Bu qahramonlarning kuch manbai nima ekanligini hech o'ylab ko'rganmisiz? Ba'zilar bu haqida har xil gaplarni aytadi. Ammo Marvel kinolami juda aqlli. Ular bir necha yil oldin bu savolga javob berib ketishgan. Ish qilib jangga ruhan tayyormisan? Ha, albatta. G'azab, intiqom, shiddat, alam, yo'qotish, bularni bari kuch bag'ishlaydi. Men yangi ham faol ishlaydi, xullas, tayyorman. Thorning bu gaplari oddiy gaplar emas. Aynan qahramonlarning emotsiyalari ularning kuchini belgilovchi omil desam ishonasizmi? Keling, buni qahramonlarga qo'llab ko'ramiz. Marvel kinolamidagi har bir qahramon o'zi uchun qadrli bo'lgan nimadandir ayrilgan. Istalgan personajni olavering. O'rgimchak odam, Kapitan Amerika, Peter Quill va boshqalar. Vanda akasidan ayrilganda ilk bor o'zining katta miqdordagi kuchini ishlatadi. Strange esa qo'llaridan ayriladi. Uning qo'llarini tuzatishga bo'lgan intilishi va qat'iyatliligi uni oliy afsungarga aylantiradi. Thor haqida aytishning keragi yo'q. U deyarli o'zida bor barcha narsalardan ayrilgan. Kapitan Marvel o'z kuchini hissiyotlarga tayangan holda boshqaradi. Tuyg'ularingni nazorat qil. Jangchi uchun o'z hissiyotidan xatarli dushman yo'q. G'azab va nafrat dushmanlaringa qo'l keladi. G'azab va intiqom. Intiqomni eslaydigan bo'lsak, g'azabga to'lgan va Vision uchun intiqom olishga shay Vanda Thanos oldiga chiqadi. Natijada u Thanosni deyarli o'ldirgandi. Cheksizlik jangida esa ukasining o'limi uchun qasos olishni istagan Thor Thanosni yaraladi.
Axir senga aytgandim-ku. O'ch olaman deb. Ruhlantiruvchi sahnalar Marvelning deyarli barcha filmlarida bor va shu sahnalardan so'ng qahramonlar o'zlarining yangi qirralarini ochishadi. Ishonmasangiz, Marvel filmlarini qayta ko'rib chiqing. Oldin Vandaga aql toshi kuch bergan deb o'ylardik, lekin Vanda Vision serial shuni ko'rsatdiki, Vanda toshdan kuch olmagan. Aql toshi Vandaning ichidagi kuchning yuzaga chiqishiga sababchi bo'lgan xolos. Bu esa hamma qahramonlar uchun birdek ishlaydi. Ya'ni istalgan qahramonning kuchli yoki kuchsiz bo'lishi faqatgina o'ziga bog'liq. Bunga yaqqol misol qilib to'rni olish mumkin. Cheksizlik jangida g'azab va shiddatga to'la bo'lgan to'r Tanisni yenggan bo'lsa, intihodagi umidsizlikka tushgan to'r Tanis qo'lidan o'lishga bir vaqya qoldi. Shunday ekan, bu qahramon kuchli, bu qahramon eng kuchlisi deb aytishga hali erta. Chunki endi bizni bir-biridan ajoyib proyektlar kutib turibdi. Bizning esa kutishdan boshqa ilojimiz yo'q. Siz kimning muxlisisiz? Bu haqida albatta kommentlaringizga yozib qoldiring. Agar video yoqqan bo'lsa, layk bosing va kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.